200 kvadrat uy olib bersam, opti. Agar sog' bo'lganda senga ko'ngil qo'yarmidi? G'ir jinni ekan. Aka, Nima? Yo, jamaki, u nima u? Oilasi yo'qmi uni? Xotini avtohalokatda o'lgan. Bolalari yo'qmi? Bolalari ham o'sha payt o'tgan. Oldin buni jilovlayman debdi-da. Jilovla bo'ladimi buni? Bu ham, o, nafsing qurg'ur 200 kvadratli uy so'raysanmi? Aka, men hazillashib ketuvdim. Ha, bo'pti, nimadirda bir qilamiz. Kalla qand, bitta kalla 3 so'm pul. Ha, 3 so'm pul. Hechamde. Ha. Men erga tegsam, bilasizmi nima? Dengizni bo'yida to'y qilaman. E, 40ga chiqqanda qo'yga endi. Hali kelin ko'ynak ham kiyaman, aka. Ha, yo'q. E. Signal chalib Bo'pti, zagsga kelamiz. hazillashdim. Orzuga ayb yo'q. Bu ham bo'ladi. Yaxshi niyat. Hecham. Hali yoshsan. Sal uyal, akani oldida teyaman, tegmayman deysan. Bor. O'zinglar aytyapsizlar-yu. Bor, ket, bor. O'zing kelishib ol, teyasanmi yo'qmi o'zing bilasan. Teyasan, qayoqqa ham borarding. Bor.